Yoshlar masalasi davlatimizning doimiy e'tiborida. Ularni qo'llab-quvvatlash, hayotda munosib o'rin egallashlariga ko'maklashish maqsadida tizimli ishlar olib borilmoqda. Tashkil etilayotgan yoshlar bilan uchrashuvlarda ularning fikr-mulohazalari tinglanib, muammolari o'rganilyapti. Ayni mavzuda tayyorlangan lavha bilan dasturimizni davom ettiramiz. Qashqadaryo viloyat arxiv ishi hududiy boshqarmasida o'z arxiv agentligi direktori Ulug'bek Yusupov tizimda faoliyat yuritayotgan yoshlar bilan uchrashdi. Ta'kidlandiki, barcha sohalarda bo'lgani kabi mazkur yo'nalishda ham tizimni rivojlantirish, raqamli texnologiyalardan keng foydalanishda yoshlarning tutgan o'rni katta. Shu bois agentlik rahbariyati bu kabi uchrashuvlarni doimiy tarzda o'tkazgan holda yoshlar bilan ochiq muloqotni yo'lga qo'ygan. Ish samaradorligini oshirishda aynan yoshlar tomonidan ilgari surilgan takliflarning ahamiyati beqiyos. Biz yoshlarga ko'proq so'z berdik, ya'ni ular o'zining taklifini beryapti, o'zining muammosini va o'zi nima qilish kerak sohada. Bu yoshlarni ko'zi bilan, yoshlarni fikri bilan eshitish bu juda ham qiziq. Avvallari biz arxiv qog'oz hujjatlar bilan ishlagan bo'lsa, bugungi kunda biz hozir elektron hujjatlar bilan ishlayapmiz. Elektron hujjat bilan ishlash uchun axborot texnologiyalarini bilmasdan turib bu ishni qilish umuman imkonsiz. Yoshlar bilan bu yilda nima ish qilishimiz kerak? Qaysi o'quv kurslarini tashkil qilishimiz kerak, qaysi davlatlarda malaka oshirishimiz kerak va aynan yoshlar bilan yana qanday o'sha master class deymizmi, o'quv kurslarini yoki bo'lmasa o'sha ilmiy tajriba bo'ladimi, ilmiy yo'nalishlar bo'ladimi, bularni nima qilish kerakligimizni rejasini mana shundan kelib chiqib biz belgilaymiz. Uchrashuv davomida yoshlar taqdimotlar qilishib, mavjud muammo va kamchiliklarni bartaraf etish, arxiv ishi yo'nalishida samarali mehnat qilayotgan xodimlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha o'z fikrlarini bildirdi. Xususan, raqamlashtirish borasidagi ishlar salmog'ini kengaytirish, xodimlar o'rtasida sport musobaqalarini o'tkazish, viloyatlar aro tajriba almashish kabi takliflar shular jumlasidandir. Yosh arxivchi ko'krak nishonini joriy qilish va hamda 9-iyun arxivchilar kuni munosabati bilan o'sha ko'krak nishonlarini munosib yoshlarga taqdirlashdi taklifini kiritdim. Keyingi taklifim esa arxiv malikalari ko'rik-tanlovi har yili munosib ravishda nishonlab taqdirlab kelinadi. Mana shu arxiv malikalari ko'rik-tanlovini ham qatnashadigan ishtirokchilar sonini hududlar kesimida ko'proq yoshlarni qamrab olishni taklifini kiritdim. Yosh arxivchilarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga tayyor ekanligini bildirgan agentlik rahbari xorijiy tillarni o'rganish muhim ekanligini alohida ta'kidladi. Tadbir yakunida faol va iqtidorli yoshlar esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi.